jahondagi so'nggi vaziyat. Kuz qish mavsumida ko'pincha erkaklarda shamollashlar kuzatiladi. Prostata bezi shamollashi, adenoma va boshqa turli xil shamollash kasalliklari. Bunda esa barcha kompleks tariqasida Prostamix mahsuloti sizga yordam beradi. Prostamix mahsuloti sizni shamollashingizni oldini oladi va bartaraf etadi. 7-oktyabrdan beri G'azo sektoriga o'lim yomg'irini yog'dirayotgan Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu shunday dedi. Xalqaro sud tomonidan qabul qilingan qarorlar Isroilning harakatlarini to'xtata olmaydi. G'azoda hujumni davom ettiramiz, deb ta'kidladi u. Tojikiston tashqi ishlar vazirligi o'z fuqarolariga vaqtincha Rossiyaga bormaslikni tavsiya qilmoqda. Krokus City holdagi teraktda ayblangan yana bir Tojikiston fuqarosi hibsga olindi. Tojikiston fuqarosi Jumaxon Qurbonov o'z sheriklarini aloqa vositalari va pul bilan ta'minlaganlikda ayblanib qamoqqa olingan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, u Rossiyada norasmiy tarzda ishlab kelgan. Fransiya va Germaniya sun'iy intellekt va lazer texnologiyasi bilan jihozlangan yangi avlod tankini birgalikda ishlab chiqish rejasini tasdiqladi. Belgiya o'z zaxirasidan Ukraina havo mudofaa tizimlari uchun Zenit raketalarini yetkazib berishni boshlaydi. Shuningdek, Kiyevni havo hujumidan mudofaa tizimlari bilan ta'minlash bo'yicha Germaniya tashabbusi doirasida 200 million eurodan ortiq mablag' ajratiladi. Yaman husiylari Qizil dengizda yirik neft tankeriga hujum qildi. Al Jazeera: Husiylar Isroil janubidagi Eilat Pol shahriga ham bir necha raketa va dronlar hujumini tashkil etishganini bildirishgan. AQSh Ukrainaga Patriot havo mudofaa tizimlarining yangi to'plamini yetkazib beradi. Bu haqda Politico nashri xabar berdi. Bu yordam dasturi Kiyevni Sharqiy frontdagi mudofaa salohiyatini saqlab qolishga qaratilgan. Turkiya tashqi ishlar vaziri Hakan Fidan G'azodagi urush masalasini muhokama qilish uchun Saudiya Arabistoniga boradi. Anadolu nashri: Saudiya Arabistonidagi uchrashuvlarida G'azoda davom etayotgan urushni to'xtatish yo'llari muhokama qilinishi aytilgan. Rossiya bir kun ichida birdaniga ikki qishloqni egalladi va Kharkiv oblastidagi mudofani yorib kirdi. Bir vaqtning o'zida Rossiya Avdiivka hududida faol hujumni davom ettirdi. U yerda rus qo'shinlari ham bir hafta boshida frontni yorib o'tdi. Biden Trump bilan munozarada qatnashishga tayyorligini aytdi. Trump bir necha bor Bidenni debatga chaqirdi. Amerika yetakchisiga muammolar borligini ko'rsata olishini ta'kidladi. AQSh senatori Netanyahuni keskin tanqid qildi. Aslida yahudiy bo'lgan senator Berni Sanders Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahuning AQShning yetakchi oliygohlaridagi Falastin tarafdorlari noroziliklarini qoralagan bayonotlarini tanqid qildi. "Yo'q, janob Netanyahu, sizning ekstremistik hukumatingiz 6 oydan ko'proq vaqt ichida 34 ming falastinlikni o'ldirgan va 77 mingdan ortiq 70% ayol va bolalar yaralanganini ko'rsatishini antisemitizm yoki Hamasni qo'llab-quvvatlash deb bo'lmaydi. Isroilning bombardimon qilishlari natijasida G'azo sektoridagi 221 mingdan ortiq turar joy binolari butunlay vayron bo'lgan. 1 milliondan ortiq odam boshpanasiz qolgan. Isroil hukumati esa G'azo sektoridagi fuqarolik infratuzilmasini vayron qilganini ta'kidlash antisemitizm emas. Isroilning bombardimon qilishlari natijasida Netanyahu hukumatining G'azodagi barcha 12 ta oliygoh va ularning 56 ta maktabini vayron qilinganini qoralanganlarni antisemitizm deb hisoblash mumkin emas. 625 ming ta talaba ta'limsiz qolmoqda. E'tiborni Isroil sudlarida sizga qarshi ko'rilayotgan jinoiy ayblovlardan chalg'itish uchun antisemitizmdan foydalanmang. Sizning harakatlaringiz uchun sizni javobgarlikka tortish antisemitizm emas. Mavzu bo'yicha ma'lumot. Avvalroq Netanyahu AQShdagi namoyishchilarni antisemitlar deb ataganini xabar qilingandi. AQSh davlat kotibi Antony Blinken Xitoyga tashrifi chog'ida
Agar Xitoy Xitoyning Rossiyani qo'llab-quvvatlash muammosini hal qilish uchun choralar ko'rmasa, Washington buni hal qilishini ma'lum qildi. Uning qo'shimcha qilishicha, Pekin sovuq urush tugagandan keyin Yevropa xavfsizligiga eng katta tahdidni qo'llab-quvvatlagan holda Yevropa bilan yaxshi munosabatlarni saqlab qola olmaydi. Davlat kotibi shuningdek, Qo'shma Shtatlar Ukrainadagi vaziyat fonida Xitoyga qarshi yangi choralar ko'rishga va sanksiyalar joriy etishga tayyorligini ta'kidladi. Smotrix G'azo sektorini butunlay yo'q qilishga chaqirmoqda. Isroil moliya vaziri Bezalel Smotrix Siyonist hukumat va Hamas o'rtasidagi sulh muzokarasiga qarshi chiqib, G'azo sektorini to'liq yo'q qilishga chaqirdi. Smotrich Hamas bilan muzokaralar mas'uliyatsiz ekanligini, uning o'rniga guruh va G'azo xalqini o'ldirish kerakligini aytdi.